Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir qiziqarli pul ishlash mumkin bo'lgan o'yin haqida gaplashamiz do'stlar. Bu o'yinni ko'pchilik bilishi ham mumkin, ya'ni Bitcoin Blocks degan o'yin. Silkasini opisiyani bilan kommentariyada qoldirib ketaman do'stlar. Hozir men sizlarga Bitcoin Blocks ga qanaq kirish, qanaq registratsiya qilish va minimalkasini yiqqandan keyin qanaq pul yechish kerakligini ham ko'rsatib o'taman. Buning uchun yaxshilab joylashib olib diqqat bilan kuzatamiz do'stlar. Bitcoin Blocks ga kiramiz, qaranglar. Sizlar ham kirganingizda xuddi shu tariqa ochiladi. Sizlarda hali pul yechish bo'limi mavjud bo'lmaydi, chunki biz hali registratsiya qilmagan bo'lamiz. Mana get started bo'limiga o'tadigan bo'lsak, bu joyda qaranglar. Google account orqali registratsiya qilsak bo'lar ekan yoki bo'lmasam Facebook orqali. Bundan tashqari mana yana bir bo'limi bor ekan. Bundan men o'zim foydalanganim yo'q. Men asosan Google account orqali kiraman. Endi hamma o'zini Google account orqali registratsiyadan o'tadi do'stlar. Men ham o'zimnikidan. Ketdik. Mana do'stlar, Google accountni o'zini tanlaganingizdan keyin avtomatik registratsiya bo'lar ekan mana. Cash out bo'limi ochiladi do'stlar. Shu cash out bo'limi aynan pul yechish bo'limi hisoblanadi. Qaranglar, mana Bitcoinda hisoblanadi pullar. Minimalkasi 10,000. Sizlar minimalkasi 10,000. 10,000 bo'lgandan keyin sizlar yechishingiz mumkin. Qaysi ilova orqali? Unda Coinbase account bo'lish kerak. Coinbase ga pulni yechamiz. Mana ko'ryapmiz, bu joyda Bitcoinda hisoblanar ekan do'stlar. Minimalkasi 10,000. 10,000 bo'lgandagina yechishingiz mumkin. 9999 da ham yechib bo'lmaydi. Bu pulni yechish uchun sizlarga Coinbase account kerak bo'ladi. Buni ham oxirida, videoni oxirida ko'rsatib o'taman do'stlar. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ramiz. Qaranglar, bu yerda shartlari juda ham oson. Qaranglar, mana tagida ko'rayotgan bo'lsangiz, play tugmasi turibdi, ya'ni o'yinni boshlash. Undan oldin playni bosganimizda bizga qisqacha reklama boshlanadi. Shu reklamani ko'rib bo'lganimizdan keyin o'yinni o'ynashimiz mumkin. Ozgina reklama tugashini kutamiz endi. Mana reklamamiz ham tugay deb qoldi do'stlar. Xo'sh, X tugmasi chiqqandan keyin mana reklamani o'tkazib yuborishimiz mumkin. Mana reklamani o'tkazib yuborgandan keyin bizda o'ynashimiz mumkin. Qaranglar. Playni bossanglar, menda hozir birinchi level, chunki hozirgina ochdim, ko'rdinglar, registratsiya qilib Google orqali. Xo'p, birinchi level. Bizga aytyapti, sariq va qizil rangdagilarni yig'i deyapti. Xo'p, playni bosamiz. Bizda quyidagicha oyna ochiladi, qaranglar. Xo'p, mana qizil va sariq rangdagilarni yig'ishimiz kerak. Xo'p, bir xillarni, ya'ni mana yana bitta joyga yig'ilib qolganlari bo'lsa, bossanglar mana hop kamayib boraveradi. Shu tariqa yig'iladi. Umuman olganda. Mana qizil rangdagilarni ham olaylik. Xo'sh, sariq, qizil. Mana bizda birinchi leveldan o'tdik do'stlar. Endi qaranglar, bizga mana 3000 coin berdi, 3000 coin. Bizga o'zi minimalkasi 10,000 edi. Bu degani, demak, kamida 3ta yoki 4ta o'yindan keyin minimalkasini yig'ishingiz mumkin degan. Qaranglar, bu yerda hop, главный menyuga qaytish bo'limi bor va o'yinni davom ettirish, ya'ni o'yinni davom ettirishdan oldin albatta bitta reklama ko'rishimiz kerak. Hozir yana davom ettiramiz. Bitta reklama ko'rib, 2-chi leveldagi vazifani ham bajaramiz. Sizlar bilan minimalkasini yechib, minimalkasini yig'ib ko'rsataman, chunki sizlarda yechishda ozgina muammo bo'lishi mumkin. Ya'ni boya aytib o'tganimdek, sizlarda Coinbase account bo'lish kerak do'stlar. Hozir yechadigan bo'limiga kirganimizdan keyin minimalkani yig'ib ko'rsataman hozir. Agar Coinbase account bo'lsa, o'sha emailni kirgizib pulni yechishingiz mumkin. Agar accountingiz bo'lmasa, bu o'yinda minimalkasini yiqqaningizdan keyin Coinbase account sazdat qilish bo'limi ham bor do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Qaranglar, mana 2-chi levelga o'tdik. Playni bosamiz. Hop. Endi hop, mana bir xillarni yig'amiz endi. Bizga sarig'i bilan rozovi kerak ekan. Xo'sh, mana sariq bilan rozovi ranglarni yig'amiz. Mana 2-chi leveldan ham bir pasda o'tib oldik do'stlar. Qancha coin berar ekan? 1300. Bu safar sal kamroq berdi. Xo'p, mana 4300 bo'ldi. Sizlar bilan hozir minimalkasini yig'ib keyin cash out, ya'ni pulni yechish bo'limiga kirib ko'ramiz do'stlar. Xo'p.
Hop mana do'stlar, qaranglar, 4-chi levelga kelganimda vazifani to'liq bajara olmadim, lekin bizda o'sha minimalka summasi, ya'ni 10,000 coin yig'ildi do'stlar. Endi buni bemalol kirib, ya'ni главный меню bo'limini bosib, mana boshiga qaytamiz va cash out bo'limi, ya'ni pulni yechish bo'limiga kiramiz, qaranglar do'stlar. Mana bu joyga cash outga kiradigan bo'lsak, mana qaranglar, bizda hozir to'g'ri bu juda ham ko'p emas, ya'ni kam miqdordagi pul miqdori umuman olganda Bitcoinda. Hop, lekin 4-chi levelga borganimizda, ya'ni ketgan bo'lsa hozir hop 2 minut 3 minut vaqtim ketdi deysizlar. 2 minut 3 minutda biz hozir minimal kasini yig'dik. Qaranglar, bizda boyaq birinchi kirganimizda bunaqa bo'lim yo'q edi. Birinchi bo'limda agar sizlarda Coinbase account yo'q bo'lsa, birinchi bo'limga kirib, ya'ni Coinbase accountni registratsiya qilasizlar mana shu tariqa. Hozir bu yerda accountimni o'chirib qo'ydim. Hop, agar Coinbase account bo'ladigan bo'lsa sizlarda, u mavjud bo'ladigan bo'lsa, ana ikkinchi bo'limiga kirasizlarda, shu Coinbase accountingizning email adresini kirgizasizlar mana bu joyga. Keyin pastda ko'rayotgan bo'lsanglar, cash out bo'limini tugmasini bosasizlar. Sizlarni shu Coinbase accountingizga borib tushadi mana minimalka summasi. Agar Coinbase bo'lmaydigan bo'lsa, birinchisiga kirib registratsiya qilishingiz mumkin bemalol. Mana minimal kasini yig'ish ham juda ham oson do'stlar. Registratsiya qilish ham muammo emas. Birinchi kirganingizda shu get started bo'limiga kirib, Google yoki Facebook orqali registratsiya qilsangiz bo'ladi do'stlar. Kiramiz, foydalanamiz. Agar kimgadir videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib, kanalimizda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Biz esa sizlar uchun foydali videolarni chiqarishda davom etamiz. Obunachilarimga esa kattakon rahmat.